Assalomu alaykum. Cifr09 kanalining obunachilari. Bugun men sizga xuddi shunaqa Telegram Premiumni bepulga olish haqida video tayyorladim va videoni davomini ko'rish uchun bu videoga bittagina like bosing. Birinchi bo'lib qidirishga Cifr09_uz deb yozamiz va u yerda chiqqan kanalga va chat chiqadi. Shu yerga boshqa fake kanallarga aldanib qolmanglar. Mana xuddi shunaqa, rasmi ham shunaqa, agar o'zgartirib qo'ymasam. Cifr09uz kanali va unga bitta bosish orqali kiramiz va bu kanalga qo'shilib qo'yish esdan chiqmasin. Mana men oxirgi postimda Telegram Premium beruvchi 3 ta botni va bitta rasmiy botni tashlab qo'yganman. Siz ulardan kirib bemalol foydalanishingiz mumkin va shundan ham o'zim bepulga Telegram Premium oldim. Mana ko'rib turganingizdek. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, bu videoga bittagina like va menga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videoda nima haqida bo'lishini esa kommentda yozib qoldiring.